Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Suvni to'g'ri ichish insultni oldini oladi. Og'ir mehnat qilishdan oldin 2 stakan suv iching. Bu sizning ichki davleniyangiz ko'tarilishini saqlaydi. Ovqatdan 30 daqiqa oldin suv ichsangiz, oshqozon ichaklaringizga og'irlik bo'lmaydi. Cho'milishdan oldin 1 stakan suv ichib olsangiz, ichki davleniyani kamaytiradi. Holsiz bo'lib qolmaysiz. 1 stakan uyquga yotishdan oldin suv iching. Bu sizni uyqungizni ravon qiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.